Assalomu alaykum, Panul O'zbekiston kanali obunachilari. Mana o'sha aksiya narximizda Qirg'iziston Respublikasi Jalolobod tumanidan akalarimiz kelishibdi. 1000 dona M1 sortidan chiroyli narxlarda qilib berdik. Qalamchalarimiz ham juda chiroyli, go'zal holatda. O'sha 5-6 santimetr uzunlikdagi bo'lgan qalamchalarimiz. Agar xudo rozi bo'lasiz, xohlasa aloqadamiz. Polniy agrotexnikalarni tushuntiramiz. Aloqada bo'lib turamiz. Mana WhatsApp, Telegram nomerlarimiz bor aka. Bir qator ko'rsatishingiz mumkin aka. Qalamchalarni ko'rsating. Juda chiroyli holatda. Pavloniya M1 sorti qalamchalari. Xudo xohlasa bugun o'tkazasiz aka. Bugun o'tkazib mana shamol bo'ldi. Video sifati uchun oldindan uzr so'raymiz obunachilar. Sizlar bilan ham bo'lishgim keldi. Xudo xohlasa aka, rozi bo'ling. Baraka toping. Akalarimiz bu ham. Qalamchalarimiz eng kami 200 dona, kichkinalar. Bu ham shu 4000 talik katta karobkada. Bemalol telefon qilib zakaz qilasizlar, dastavchamiz bepul. Maydasi yo'q, dorilangan, ish kun qurtilgan. Sumkaga sig'madi-da hammasi. Fokus bilan doğrulanır. Şöyle halatta. O bu arada ne geldi?